qanaqadir baxtsiz hodisa yuz berdi, natijada burni jarohat oldi va burni singan yoki sinmaganligini bilmayapsiz. Burun singanda qanaqa aniqlashtirish mumkin va qanday qilib bu holatda yordam berish mumkin, davolash mumkin? Bugun sizlarga shu haqida gapirib beraman. Burun singan belgilari birinchi navbatda burun atrofida va ko'z tagida shish ko'karish bo'ladi va burun o'rtalari chap yoki o'ng tomon ketib qoladi, ya'ni deformatsiya deyiladi, yoki chap tomon burunning yoki o'ng tomonning cho'kib qolish holati kuzatiladi. Va burun singanda og'riq juda ham kuchli bo'ladi, qon ketish juda ham ko'p kuzatiladi va nafas olish juda qiyinlashib qoladi. Burun jarohati oldi va senda natijada burun qonashi kuzatilyapti. Bu holatda birinchi yordam nima qilish kerak va qanday yordam beriladi? Burunning oldingi qismini mahkam 10-15 daqiqa qisiladi va pastga engashgan holatda boshni ushlash kerak. Sababi qonni orqaga, tomoqqa oqishini oldini olish kerak. Va burun ustiga nam, muzli kompresslar qonni to'xtashiga juda ham yaxshi yordam beradi. Mumkin bo'lmagan holatlar boshni ko'targan holatda, orqaga tashlagan holatda bosh tepa ko'tarib turish holatlari tavsiya qilinmaydi. Sababi qon oshqozonga ketadi, oshqozonda qon yig'ilishi natijasida qayt qilishga olib keladi. Burun singanda eng katta qilinadigan xato bu singan burunni o'z boshimchalik bilan to'g'rilashga harakat qilish. Bu burun suyagining to'g'ri joyiga tushmasligiga, burun suyagining noto'g'ri bitishiga va keyinchalik burunning estetik jihatdan qiyshayib qolishiga, burun ichidagi to'siqning qiyshayib qolishiga, natijada nafas olish qiyinlashib, kelajakda rinoplastika, septoplastika operatsiyalar qilishga ehtiyoj tug'ilishi mumkin va yaxshi nafas olmagandan keyin burun turli xil sinusit, gaymarit, frontit kabi asoratlar kelishiga va bu turli xil endoskopik operatsiyalarni zaruratiga olib kelishi mumkin. Burun singanda siz vazifangiz birinchi yordam ko'rsating, albatta lor shifokoriga murojaat qiling. Bu holatda burun suyaklari singanda burun suyaklari repozitsiya amaliyoti bajariladi va bu usul burun suyaklarini joyiga qo'yish hisoblanadi. Ikki xil usulda bajariladi. Birinchisi mahalliy og'riqlantirish usulida bez narkoz usuli, ikkinchisi umumiy og'riqlantirish narkoz ostida bu usul bajariladi va burun suyaklari joyiga keladi. Burunning tashqi ko'rinishi tiklanadi va nafas yaxshilanadi. Bundan foydali ma'lumotlar o'tkazib olmaslik uchun bizga obuna bo'ling. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang.